Sizlar yaxshimisizlar? Men Asiya doktor. Bugun sizlarga tatliq bilan shakarning munosabati to'g'riliq so'zlab o'tay. Nurg'ulg'an do'stlarimiz mushu tatliq yemeklarninki shakar tarkibi nihoyat yuqori. Aksicha tatliq bo'lmagan yemeklarninki shakar tarkibi tuvan deb o'ylaydi. Amaliyotda bu bir xato bo'lgan ko'z qarash. Chunki tatliq bilan shakar ikkisi ikki nuqtadan deyilgan gap. Undaqda bugun sizlarga mushu meyvelarni misolga olib turib, shakar bilan tatliqninki munosabati to'g'riliq so'zlab o'tay. Ba'zi meyvelarni yeydigan bo'lsak, nihoyat tatliq, lekin shakar tarkibi tuvan. Yana ba'zi meyvelar ancha tatliq bo'lmasmi, shakar tarkibi nihoyat yuqori bo'lishi mumkin. Amaliyotda shakar faqat biz oshxonamizda qo'yib qo'yadigan oq shakar bo'lib qolmasdan, buning turlari nihoyat ko'p bo'lib, mushu meyvelarninki orasida eng ko'p bo'ldigan bo'lsa, 4 xil bo'ldi. Ya'ni dianfen, guotang, zhetang, putao mushu 4 xil holatda. Amdi bu shakarlarninki tatliqlik darajasi o'xshash bo'lmaydi. Masalan, dianfen ya'ni kraxmal, ya'ni un, guruch qatorliq mushu xil yemeklarninki tarkibida nihoyat ko'p bo'ldi. Lekin biz mushu doimli turmushimizda xemirliq tomoq bo'lsin yoki guruch tomoqlarni yegan vaqtda tatliq his qilolmaymiz. Shuningdek, bu turdagi shakarlarninki tatliqlik darajasi nihoyat tuvan, lekin shakar tarkibi nihoyat yuqori. Shuningdek, bu xil tomoqlarni ko'p yegan vaqtimizda bu qon shakarimiz tezlikda o'rlaydi. Mushu tatliqlik darajasi eng yuqori bo'lgan shakar bo'lsa, guotang. Shuningdek, mushu guotang tarkibi nihoyat yuqori bo'lgan meyvelar bo'lsin va yoki yemeklar bo'lsin, bular nihoyat tatliq bo'ldi. Odatda biz ko'proq yeydigan mushu tovus, qulpina qatorliq mushu meyvelarninki shakar tarkibi tuvan, tatliq hisoblandi. Lekin bunday shakar tarkibi tuvan bo'lgan meyvelarni bir qitimda nihoyat ko'p miqdorda yegan vaqtda shakar moddamiz o'rlab ketish mumkin. Yana ba'zi meyvelarninki, masalan, xolongo yegan vaqtda nihoyat tatliq his qilmaymiz. Yana paysango nihoyat chuchmal, lekin bu meyvelarninki mushu shakar tarkibi nihoyat yuqori bo'ldi. Shuningdek, mushu tatliq bo'lgan yemeklarninki shakar tarkibi yuqori bo'lishini tayin, hamda tatliq bo'lmagan yemeklarninki shakar tarkibi tuvan bo'lishini tayin. Gerçi kunda meyve yeb turish odam bandiga foydali bo'lgan bilan har qitimda cho'qim yegan meyveninki miqdorini kontrol qilishimiz nihoyat muhim. Mazmunni yoqtirgan bo'lsangiz, shurik berib inkas rayoniga so'z qoldirishni unutib qolmang. Biz kelarki san ko'rishaylik. Xayr xo'sh.